Yana bir muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Hozirgi vaziyatda ayrim mas'uliyatsiz haqiqiy holatdan bexabar va o'zini piar qilishni yaxshi ko'radigan odamlar turli mishmishlar va uydirmalarni tarqatishga urinadi. Shu munosabat bilan jamoatchiligimizdan iltimos qilaman. Internetda ham hammasini o'qiyapmiz. Qip-qizil yolg'on gaplar xuddiki o'zi ko'rganday gapiryapti. Yo'q u narsalar O'zbekiston. Quloq solmanglar u gaplarda. Telefonlarimiz bor, komissiyamiz bor, rayonda rahbariyat bor. Nima savol bo'lsa, hamma savolga davlat miqyosidan javob bor. Sarasimaga tushmaslik, vahimaga berilmaslik kerak. Nimaga desangiz, yana bir marta aytmoqchiman, hamma narsa davlat nazoratida. Matbuot va ijtimoiy tarmoqlarda noto'g'ri asoslanmagan ma'lumotlarni tarqatishga yo'l qo'ymasligimiz zarur. Bu masalani huquq targ'ibot idoralari ham alohida nazoratga olishlari lozim. Chora qattiq bo'ladi. Nimaga desangiz, odamlarni sarasimaga solish bu ham qonunlarni buzish bilan teppa-teng. Shuning uchun ularga jinoiy javobgarlik qo'llanadi. Kim bo'lishdan qat'iy nazar. Yana bir muhim masalaga barcha mutasaddilarning e'tiborini qaratmoqchiman. Bugungi kunda respublika sanitariya epidemiologiya xizmatini tubdan isloq qilish va faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha ishchi guruhi tomonidan alohida qaror loyihasi tayyorlanmoqda. Mazkur xizmatning asosiy faoliyati tibbiy va sanitar barqarorlik, jamoat salomatligini ta'minlash, kasalliklar profilaktikasi va sog'lom turmush tarzini tashkil etishga qaratiladi. Buning uchun viloyat hokimlari joylardagi sanitariya epidemiologiya muassasalarini birma-bir aylanib aniq reja berasizlar. Laboratoriya diagnostika, tibbiy vosita va jihozlar bilan ta'minlanganlik darajasi, kadrlar salohiyati, oylik maoshi kabi muammolarni chuqur o'rganishimiz zarur. Bosh vazirimiz Aripov mazkur masala ijrosi uchun shaxsan mas'ul bo'ladi. Asosiy masala aholi salomatligi uchun mablag'ni ayamash kerak. Jihoz topamiz, olib kelamiz, remont ham qilamiz. Eng mani qiynayotgan narsa mutaxassis yo'q. Mana kecha televizorda professor Xayrulla Mustafayev chiqdilar, men juda o'zim nomidan minnatdorchilik bildirib maslahatchini uylariga jo'natdim. Oddiy tilda, jaydari tilda odamlarimizga juda aniq-aniq uyga kelganda nima qilish kerak, qanday nevaralar bilan muloqot qilish kerak, ko'proq o'qish kerak. Qo'lni qanday yuvish kerak, salomatlikka e'tibor berish kerak, ko'katlarni yeyish kerak. Eng katta narsa oziq-ovqat madaniyati to'g'risida chuqur tushuntirdi. Shu kunlarda mana shunday mutasaddilarni televiziyaga chiqarish kerak. Xalqimizga murojaat qilib takror aytmoqchimanki, agar biz shaxsiy namuna bo'lib o'zimizni mas'uliyatimizni ko'tarsak, o'zimizni mas'uliyatimizni ko'proq his qilsak, tezroq vaziyatni barqaror qilishga erishamiz. Hammamiz birgalikda